Dünyada noyob hisoblangan hayvon fossa haqidagi qiziqarli ma'lumotlar. Fossa mushuksimonlar oilasiga mansub, tabiatda kam uchrovchi hayvon. Ushbu jonivor asosan Madagaskar orolida yashaydi. Fossa tashqi ko'rinishi va rangi bilan biz bilgan sherga o'xshab ketadi. Shuning uchun mahalliy aholi vakillari uni Madagaskar sheri deb atashadi. Ushbu jonivor o'zining o'zgacha tashqi ko'rinishi bilan dunyodagi noyob hayvonlardan biri hisoblanadi. Bu hayvonning uzunligi 70-80 cm, balandligi 30-40 cm, og'irligi esa 10-12 kg'ni tashkil etadi. Ularning ovozi mushuklarning ovoziga o'xshab ketadi. Ushbu mushuksimon yirtqich hayvon bo'lib, asosan tunda ov qiladi. Ular mayda sut emizuvchilar va qushlarni tutib yeydi. Fossalar yolg'iz hayot kechiradi. Ular 1 kilometr kvadrat hududga egalik qiladi va o'sha yerda ov qilib kun ko'radi. Bu hayvon kunduz kuni daraxt shoxlari orasiga berkinib dam oladi. Ular asosan tunda yerga tushadi. Ushbu jonivor uzog'i bilan 20 yil umr ko'radi. Fossaning yovvoyi tabiatda deyarli dushmanlari bo'lmaydi. Uning yagona dushmani inson hisoblanadi. Bu jonivor odamlar ko'ziga juda kam ko'rinsa-da, uy hayvonlariga hujum qilishi bois doimo insonlarning ta'qibi ostida hayot kechiradi. Hozirda fossalarning umumiy soni 2000 tadan oshiqni tashkil etadi. Bugungi kunda ular qirilib ketayotgan hayvon sifatida xalqaro qizil kitobga kiritilgan. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.